Assalomu alaykum, hurmatli gruppadoshlar. Bugungi she'rimizni nomini "Ot minib do'stlarin unutgan akam" deb nomladim. O'z qishlog'idan, yurtidan kechib, shaharga, ota onasidan kechib, do'stlaridan kechib qolgan akalarimizga bag'ishlanadi bu she'rimiz. Yashardik bir paytlar bir qishloqda jam bo'lib, ulg'aydik bir koptok izidan yugurib, yelib ketib akamiz shaharlik bo'lib, tanimay qo'ydi do'st yoronni do'st bilib, ot minib do'stlarin unutgan akam. Shaharda omadi kelib bir necha yillar, qo'li xohlaganga yetib choptirdi otlar, unutib butkul tug'ilgan qishlog'in, qaytmadi shahardan o'tsa ham oyu yillar, ot minib o'z-o'zin unutgan akam. Ota ona qazo qilib ketma-ket, bog' rog'lar huvullab qoldi joylar, yordamin ayamay akam do'stlari, o'z ota onasidek uzatdilar so'nggi manzilga, ot minib ota onani unutgan akam. Akam deb o'tdim bir kun saroyga, saroy chetida yotmish bo'libdi xasta, xabar olgani yo'qdir o'g'il-u qiz yaqinlari, akamdan ko'rindi hatto obro'liroq bitta itim, ot minib xor bo'lgan akam.